Assalomu alaykum aziz do'stlar. Har doim sizlar bilan Vodikmotor aviakassamizda ko'rishtirganimizdan xursandmiz. Bugun sizlarni qimmatli vaqtli namoyon holatda sizlarni zeriktirmasdan qisqagina Londondagina qilib faqatgina Rossiya aviakompaniyalari va O'zbekistonda samolyoti bo'lmish Qanotsharq aviakompaniyasidan bo'lib turgan narxlarni chiroyli qilib o'qib berishga harakat qilaman. Albatta videoni ko'rsangiz, videoga bittagina like va kommentariya do'stlar izohlarni qoldirib qo'yishingizni so'rab qo'ygan bo'lardim. Albatta videoni oxirigacha ko'rgan insonlar uchun skidkamiz bo'ladi. Qanday qilib 200 rubl evaziga skidkaga ega bo'lishim mumkin degan savollarga videoni oxirigacha ko'rsanglar, bilib olishlaringiz mumkin. Bugun akka-opa singillarim O'zbekistondan Rossiyaga kelish va Rossiyadan O'zbekistonga ketishdi narxlarini va qanday qilib hozirgi kunda eng arzon narxlarni, ya'ni 13800 rubldan biletlarni 23 kilo bagaj 8 kilo ruchka bilan xarid qilishim mumkin degan savollarga javob berib o'tishga harakat qilaman. Albatta buni o'sha hozir ko'rib turgan videomiz pastida, opisaniyada va kommentariyada Telegram kanalimiz ssilkasi bo'ladi. Kirib obuna bo'lib qo'ying. Kunlik narxlar va polnost informatsiyalar ana shu Telegram kanalimiz orqali berib boriladi. Bittagina kutubchani bosish orqali premium biz Telegram kanalimizga obuna bo'lib qo'yishingiz mumkin. Xo'p, sizlarni qimmatli vaqtda namoyon holatda birinchi aktopus singillarim Qanotsharq aviakompaniyasi reyslarini bir boshdan o'qib berishni boshladim. Undan oldin birinchi bo'lib Azimut aviakompaniyasi reyslari bilan tanishtirib o'tishga harakat qilaman. Nukus va Urganch narxlari bilan. Qaranglar. Vunuk bilan Urganchga 12-19-26 avgust 20500 rubldan aviakompaniya Azimutga bemalol biletlar xarid qilishlar mumkin. Urganchdan Vunukvaga esa 13-20-27 avgustga 18500 rubldan 20 kilo bagaj 5 kilo ruchka bilan hozirda sotuvda biletlarimiz mavjud. Bemalol qiziqqanlar aloqaga chiqsalar bo'ladi. Damadedo va Buxoro reyslari, ana endi Qanotsharq aviakompaniyasi reyslariga to'xtalib o'tamiz. Albatta har doimlik o'zimiz tartibimizga mos ekranlangan narxlarni ham chiqarib qo'yaman. Va o'sha obязательно o'sha ya'ni diqqat bilan narxlarni kuzatib chiqasizlar, ekranlarda narxlar turibdi. Va agarda sizga to'liq ma'lumot kerak bo'lsa, albatta biz ekranlarda turgan nomerlarga aloqaga chiqish orqali bemalol biletlarni onlayn ravishda xarid qilsangiz bo'ladi. Va bo'lmasam o'sha manzillarimizga tashrif buyurib biletlarni xarid qilib olsangiz bo'ladi. Va nomerlar ekranlarda turibdi, esdan chiqarmaysizlar. Xo'p. Damadedovdan Buxoroga bilasizlar, Qanotsharq aviakompaniyasi reyslari hozirda Vunukvadan edi. Damadedov aeroportiga ko'chirdi. Sababi Vunukvadan reyslar juda ham ko'p bo'lganligi hisobidan O'zbekistondagi hozir Vunukva aeroportidan Damadedovga barcha reyslari, jumladan Namanganga ham, Farg'onaga ham, barcha O'zbekiston viloyatlariga Damadedov aeroportiga ko'chirib qo'ydi Qanotsharq aviakompaniyasi. Jumladan Buxoroning reyslari avgust va sentyabr oyi uchun chiqib turgan narxlarni e'tiborlaringizga havola qilamiz. Bemalol xarid qilsangiz bo'ladi 16700 avgust oyi uchun, 16700 sentyabr oyi 20 kilo 3 kilo bagaj 5 kilo ruchnoy bilan O'zbekiston samolyoti Qanotsharq bitaniya pul uchun tarif. Damadedov va Samarqandga keladigan bo'lsak, avgust oyi xuddi Buxoronik kabi 16700 va sentyabr oyiga ham bemalol 16700 rubl bilan biletlarni xarid qilib olsangiz bo'ladi. Albatta bu narxlar bemalol akka-opa singillarim juda ham yaxshi holatda turibdi. Bagajli variantlariga qiziqqanlar aloqaga chiqsangiz bo'ladi. Damadedov Farg'onaga keladigan bo'lsak, xuddi Buxoro va Samarqandnik kabi avgust oyiga 16700 rubl 19-avgustdan 30-avgustgacha, sentyabr oyiga 2-sentyabrdan 30-sentyabrgacha 16700 rubldan bemalol biletlarni xarid qilsangiz bo'ladi. Namangan ham xuddi shu narxda, faqatgina Namanganga oktyabr oyi uchun ham narxlar chiqqan. Jumladan 6-avgustdan 27-avgustgacha 16600, 1-sentyabrdan 29-sentyabrgacha 16600 va 1-oktyabrdan 15-oktyabrgacha ham 16600 rubldan hozirda sotuvda biletlar mavjud. Lekin Toshkentdagi skidkada 9-avgustga 15200 rubldan, qolgan kunlari o'sha qolgan viloyatlar kabi 16700 rubldan biletlar hozir sotuvda mavjud. Ana endi juda ham ko'pchilik qiziqqan savol, ya'ni hujjatimiz yo'q, Zhukovskiy aeroportidan ketmoqchimiz va Zaltoydan qarzimiz bor, mana shunaqa narsalar, faqat Zhukovskiydan ketishimiz kerak degan akkolamiz bo'ladigan bo'lsa, sizlar uchun Zhukovskiyni biletlarini, ya'ni Uralsi kompaniyasidan bo'lib turgan narxlarni ham chiqarganmiz, o'shalarni ham e'tiborlaringizga havola qilamiz. Bemalol olsanglar bo'ladi. Zhukovskiy Samarqand avgust oyi uchun 16000 rubldan toki 18000 rublgacha 23 kilo bagaj 10 kilo uchun 5024 yeringa reyslar sotuvda mavjud. Ya'ni Zhukovskiy aeroportdan biletni xarid qiladigan bo'lsangiz, ertalab 5:20 ga siz o'sha misol 19-chi kunga xarid qilmoqchi bo'lgan bo'lsangiz, 18-chi kuni kechikmay 19 ga o'tar kechasiga borishingiz kerak. U holatda va obязательно hujjatingiz bo'lish bo'lmasligi unga farqi yo'q. Bemalol Zhukovskiyning biletlarida olib chiqib ketsangiz bo'ladi. Zhukovskiy va Damadedova Namanganga keladigan bo'lsak, 17300 rubldan 18700 rublgacha chiqyapti. Ekranlarda narxlar ham turibdi, ko'z tashlab qo'yasizlar. Va oxirgi reysimiz Zhukovskiydan Toshkentga. Xo'p, Zhukovskiydan Toshkentga standartni 16400 va 17200 rubldan bemalol avgust oyi uchun biletlarni xarid qilsangiz bo'ladi. 17:30 uchish vaqtimiz, aviakompaniya Uralskiy 23 kilo bagaj 10 kilo ruchnoy, obязательно ruchnoyda mana shu
Uralsk aviakompaniyaga bilet xarid qilib turganda ruchnoyga juda ham xushyor bo'lasizlar. Sababi razmeri bo'ladi. Ha, bilet yozib turganda, misol uchun qayerdan bizdan xarid qilish shart emas. Misol bizdan xarid qilsangiz, biz aytamiz 55 ga 40, 40 ga 20 sm. Mana shu razmer bo'yicha biletlarni, ya'ni ruchnoylarni shu holatda olishlaring kerak. Agarda gabaritingiz katta yerigan bo'lsa, u holatda siz pul to'laysiz. O'sha tomonni ham hisobga olib qo'yishingiz kerak. Xudo xolasa bugungi shularida sog' bo'la, salomat bo'la. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr va albatta videoni oxirigacha ko'rganlar uchun skidkamizni aytib o'tamiz. Aviakassa Vodiy Motor so'zini Telegramdan narxni ko'ryapsizmi yoki ishxonaga kelyapsizmi? Aviakassa Vodiy Motor va Alpha Travel promo kodini etish orqali shu etilyapti turgan narxlardan 200 rubldan skidkaga va o'sha ekranlarda ko'rib turgan narxlardan 200 rubldan skidkaga va любой vaqtda o'sha ishxonalarimizga kelib ham 200 rubldan skidkaga ega bo'lishingiz mumkin. Mana misol uchun Zhukovskiy Toshkent 15.5000 7-avgust bo'lsa, Alpha Travel promo kodim bor deydigan bo'lsangiz, albatta 15200 rubl, 15300 rublga sizga aylanadi. Xudo xolasa bunga shularida biletlarni onlayn xarid qilishdan to'xtamanglar. Manzillarimizga tashrif buyurish esdan chiqmasin. Sog' bo'la, salomat bo'lasiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.